Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimizning yashadi obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalarimiz, ukalarimiz. Xudo xohlasa bugun hafta kuniga yakshanba, 2025-yil 21 dekabr. Biz video съёмка larimizni Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida olib boryapmiz. Xudo xohlasa bo'g'oz so'ragan akalarimizga mana yelinlar osilib qolgan yaqin variantlardan kelgan ekan. Akmaljon ukamiz bilan buni xudo xohlasa chiroyli qilib video обзор qilib beramiz sizlarga. Akmaljon, tuzukmisiz? Assalomu alaykum, Bahramjon aka. Charchamay, mazangiz yaxshimi? Qo'ylarni olib keldingiz. Ha, qo'ylar daqiqa zo'rlarni olib keldik bugungi videoga. Nechi partiya bugungi? Bugungi ikki partiya qo'yimiz bor. Ikki partiya. Ikki partiyada ham bo'g'oz yirik so'liqlar chiqadi. Yirik so'liqlar chiqqan, narxi arzon qilib berasiz. Narx xudo xohlasa arzon qilib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib turishaveradi. Xudo xohlasa akalar, kanalimiz yangi, video boshidan bittadan laykni bosib, kommentariy yozib, kanalga obuna bo'lib qolsizlar. Xudo xohlasa kanalimiz rivojlanishi uchun do'stlaringizga ham ulashib qo'ysangiz bo'laveradi. Hop, birinchi partiyamizga soni nechta? 6 dona. 6 dona. Qachon yetib keldi bular? Bular 2 kuncha bo'lib qoldi o'tib kelgan. Akalar, mana dumbog'ishlari ham chiroyli holatda ekan. Unaqa osilib ketmagan. Yeb ichishlar sinovdan o'tgan ha bular? Yeb ishlar sinovdan o'tdi. Yeb Bir ichishlar hafta sinovdan o'tgan, bir garantiyasi ham hafta garantiyasi ham bor, xudo xohlasa. Hop, bo'ylarini nechiga beramiz buni? bor. Qo'ylar 85. 85 ga olaverasizlar akalar, xudo xohlasa hammasi standart holatdagi qo'ylar ekan. Qo'y qilib yuraman akalarimiz uchun mana akalar oldilari ham kelishgan qo'ylar ekan. So'risi Yosh oyliklari qanaqa edi bularni? Yoshliklari 4 tish, 6 tish. Bitta bitta 8 tishi bor. 4 tish, 6 tish aksariyati. Bitta 8 tishi bor. Bitta 8 tishi bor ekan aka, soni 6 dona. Narxi qancha buni, Akmaljon? Narx, Bahramjon aka, yengil. Nechi pul yengil? 7 million narx yo'q. Hop, 66 dan pul berishadi. 6 million 600 mingdan. 6 million 600 mingdan. Xudo xohlasa bir joyga доставка si qayergacha? Доставка Toshkentgacha o'zimiz qilib beraveramiz. Toshkentgacha o'zlari bepul yetkazib berishadi. Qolgan joylarga ham bor, kelishilgan holatda yetkazib berasiz, yog'i. Buni narxini kelishtiradigan joyingiz bormi? Telefon Kana- qilsa o'tib beramiz yana ozmoz. Shuni o'tib berib qo'ying, ha, chiroyli qilib. 50 ming so'mdan yo'l qo'yib beraman, Bahramjon Shuni aka. 100 mingdan qilib bering. 50 ming demang. 6,5 million so'mdan olishsin mana. Bor barakasini bersin. 6 million 500 ming so'mdan akalar aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa soni 6 dona birinchi partiyamizga yaqin tug'adigan variantlarni akalar. Telefon qilgan obunachimiz ishi bitta, kanal yangi, bittadan layk bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli video обзор chiqarishda charchamaymiz sizlarga. Ikkinchi partiyamizga o'taveramiz ha. Ikkinchi partiyaga o'taveramiz. Bundan ham zo'rlari. Tanlab olsa-chi, o'shanig'ini ham gaplashib ketaylik. Tanlab olishsa 200 ming so'mdan plyus bo'lib qoladi. Bitta ikkita olaman degan. 200 ming so'mdan plyuslari bor. Xudo xohlasa telefon qilgan obunachimiz ishi bitta, aloqaga chiqaverasizlar. Biz ikkinchi partiyamizga o'taveramiz. Akalar, ikkinchi partiyaga ham xudo xohlasa chiroyli holatdagi bo'g'oz hammasi bular, ha. Yaqin. Ha, akalar, suyagi nari partiyadan qolishmaydi akalar. Xudo xohlasa mana bundaqa sarig'i ham bor ekan. Dumbog'ishlarga ham bir e'tibor berib qo'yasizlar. Hop, 4 donami ikkinchi partiyaga? Ikkinchi partiyaga 4 dona. 4 dona. Bitta obunachimizga xudo xohlasa bo'ladi. Hop. Hop, ikkinchi partiyamizga o'ndaqalar. Hop, bo'ylarini nechaga beramiz buni? Bo'ylari, Bahramjon aka, 80 plyusga olishaveradi. 80 plyusga olaverasizlar, xudo xohlasa bular ham tug'adigan variantlari. qonlari osilgan variantlardan soni 4 dona ekan akalar. Yosh oyliklari qanaqa dedingiz buni? Yoshlilar buni kashtan bilan narigi sariq 2 tish. Ular 2 tishdan ekan Mana shu ikkala akalar. 2 tish. Bular Bularchi? 6 tishdan. 6 tishdan ekan. Lekin Aka, yaqin badani qo'y deb turgan mana shu. yaxshi qo'ylar ekan. Xudo xohlasa. Hop, yeb ichishlar sinovdan o'tgan ha bularni. Bular ham sinovdan o'tgan. Yemasa ichmasa akalar badani bunaqa bo'lmaydi to'g'risi, badanlariga ham bir e'tibor berib qo'yasizlar. Semiz holatda qo'ylar. Narxi qancha, Akmaljon, buni? Narx, Bahramjon aka, birinchi partiyadan kam emas qo'ylar. Pashti bir xil ekan. Pashti bir xil. Manalar akalar, yelinlari osilib yosib. Ular ham lapillab turgan. Narxini qancha qilib berasiz? To'rtalasiga Bular pul ham sanayman olti degan yarimdan ketaveradi. akalarimizga 6,5 mi? 6,5 dan ketaveradi. To'rttani bir joyga olishsa. Qancha o'tib berasiz? O'tib ham berayin, Bahramjon aka. Berasizda, bu ikkinchi partiya. Akalar, yuzini qarang, nima qo'ydi. Yuzlari tiniq, haqiqiy bo'ladigan so'liqlar. Xohlasa. Hop, buni kelishtirib chiroyli qilib bering ikkinchi 100 mingdan partiyani. xayrini qilib beraman. 100 mingdan. Ikkinchi partiyadan 100 mingdan o'tib beraman. 6 million 400 dan bo'ladimi shunda? 6 million 400 ming so'mdan bo'ladi. Yana o'tib berasizmi? Telefon qilishsin, yana o'taman, Bahramjon aka. Shayda o'tavering. Bo'ldi, ketdi mana 6 million 6 million 300 ming so'mdan. 300 ming so'mdan. 6 million 300 ming so'mdan. 6 million 300 dan akalar, xudo xohlasa 6 million 300 dan xudo xohlasa Birinchi telefon qilgan. partiyadan 200 ming so'mdan kam bo'ldi. Akmaljon, bitta gapiraymi shu aytgan meni. Kanal rivoji uchun yana 100 mingni o'tib berasiz. 6 million 200 ming so'mdan pul Kanalga berishadi. obuna bo'lib, otangga rahmat deb kommentariy ham portlarsiz 6 million 200 mingdan ketdi. Barakasini bersin, akalar. 6 million 200 ming so'mdan da xohlasa telefon qilgan obunachimizni ishi bitadi, akalar, qo'yiladi. Ekrandagi nomerga 24 soat aloqaga chiqishaveradi. Akalar, yaqinda tug'adigan variantlari. Xudo xohlasa telefon qilgan obunachimizni ishi bitadi. 24 soat ishlaydigan nomerimiz. 24 soat aloqadamiz. Xudo xohlasa. Akalar, bu ikkinchi partiyamizda tanlab olgan obunachilarimizga qanchadan qilib berasiz bularni? Tanlab olsa 6 million 300 ming so'mdan ketaveradi. 6 million 300 ming so'mdan 100 100 ming pulisi bor. pulisi bor ekan, akalar. Telefon qilgan obunachimizni ishi bitadi. Xudo xohlasa bittadan like bosib, kommentariy yozib, kanalga подписка tugmasini bosib qolsinlar, akalar. Sizlarga mana bunday chiroyli video chiqarishda biz to'xtamaymiz. Kanalimiz yangi rivojlanish uchun yaqin do'stlaringizga tashlab qo'ysalaring ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Akalar, bizdan uzoqlashmaysizlar, xudo xohlasa shu kanalda chiroyli arzon qo'ylar chiqarib berishga harakat qilamiz. Qo'llab-quvvatlab turibsizlar ham bo'ldi, akalar. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.